Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videoga Versal City'da 3 xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Ijara narxi 300 dollar. Girish xoll qismi keng tushgan ekan. O'ng tarafimizda oshxonamiz. Oshxonamizda холодильник, kirmoshina, gaz plitamiz, havo tozalovchi двухконтурный котёл imizga ega. Oyoqdan тёплый пол ega, kamchiliklar bo'lsa qo'yib beradi. Hozirgi kunda спальник yo'q ekan, uni taxlab beriladi. Раковина miz, yana санузел imiz, душевой kabinasi o'tirgan ekan. Bu mehmonxonamiz. Oq fon urilgan ekan, mehribonchilar. Bu xonamiz yana спальня. Yana Versal City. Shkafi, trimosi bor ekan, bir спальня kamiz ekan. Hali odam yashalmagan ekan. Bu katta xonasi bu. O'zini verandasi bor. Yana konditsioner, konditsioner ko'p. Narxi 300 dollar. Aloqa uchun nomerini istaman 99 074 46 bilan bog'lansin. Sog' bo'ling, omon bo'ling.